Assalomu alaykum. O'zbekiston telekanalining jonli efirida korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi teleloyihasining navbatdagi soni. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun biz Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Andijon viloyatlari bilan Zoom platformasi orqali bog'lanishga harakat qilamiz. Ya'ni Davlat aktivlarini boshqarish agentligining hududiy boshqarmalari, shuningdek, ana shu hududlarda tashkil qilingan korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikalari faoliyatiga nazar tashlaymiz. Hurmatli tadbirkorlar, o'zingizni qiziqtirgan savollar bilan murojaat qiling. Biz esa soha mutaxassislari ishtirokida ana shu savollarga javob topishga harakat qilamiz. Studiyamizda 71-214-1736 telefon raqami ishlab turibdi. O'zingizni qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilishingiz mumkin va bunda telefon raqamingizni yozishni unutmang. Bundan tashqari, veb-sayt, Telegram, Instagram, Facebook manzillarida ham bizga murojaat qilishingiz va savolingizni qoldirishingiz mumkin. Bunda ham telefon raqamingizni qoldiring, chunki operatorlarimiz sizlar bilan bog'lanishadi. Shuningdek, Davlat aktivlarini boshqarish agentligida 1082 call markazi, 71-259-2082 ishonch telefoni hamda investitsiya majburiyatlarining bajarilishi bo'yicha 71-259-2091 telefon raqamlari ishlab turibdi. Hurmatli teletomoshabinlar, biz o'tgan haftadagi ko'rsatuvlarimiz davomida farmon ijrosiga to'la-to'kis to'xtaldik va uni imkon qadar sodda tilda tushuntirishga harakat qildik. Bugundan boshlab esa biz faqat yo'nalishlar va sohalar bo'yicha mavzularni muhokama qilamiz. Demak, hafta davomida muhokama qilinadigan mavzularimiz rejasi bilan tanishtirib o'taman. Seshanba 10-noyabr kuni axborot texnologiyalari korxonalarini xususiylashtirishning o'ziga xos jihatlari mavzusi muhokama qilinadi. 11-noyabr chorshanba yog'moy korxonalarini xususiylashtirish nima uchun kerak? Bugunga qadar ularning iqtisodiy ahvoli qanday edi? Payshanba 12-noyabr bozorlar va savdo markazlari. Agar bozorlarga investor kelmasa, nima yo'qotiladi? Va nihoyat 13-noyabr juma bosma nashrlar. Joriy yil boshidan buyon bosma nashrlar qancha foyda keltirdi? Singari mavzular muhokamada bo'ladi. Ana shu mavzular bo'yicha o'zingizni qiziqtirgan savollar, murojaatlaringizni bizga yuborishingiz mumkin va biz aytib o'tganimizdek, mutaxassislar ishtirokida ana shu savollarga javob topamiz. Bugun esa bankrotlik va moliyaviy sog'lomlashtirish mavzusi haqida gaplashamiz. Shu bo'yicha studiyamizga taklif etgan mutaxassislarimiz bilan tanishtirib o'taman. Baxtiyor Haydarov, Davlat aktivlarini boshqarish agentligining davlat ishtirokidagi korxonalarning korporativ ko'rsatkichi monitoringi va tahlili departamenti boshlig'i. Otabek Sharipov, Davlat aktivlarini boshqarish agentligi bankrotlik masalalari boshqarmasi boshlig'i. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Albatta, ulkan muvaffaqiyatlarga erishayotgan tadbirkorlarga hamma havas bilan qaraydi. Sarmoya bo'lsa, tadbirkorning faoliyatiga hech qanday bir to'siq, g'ov bo'la olmaydi deb o'ylaydi. Lekin bir so'mni 2 so'mga aylantirish mashaqqatini ana shu sarmoyani ushbu ishga tikkan tadbirkorning o'zi biladi. Ya'ni aytmoqchisizki, tadbirkorlikning qonun qoidasini bilmay turib, daromad haqida o'ylash quruq xoyi havasdan boshqa narsa emas. Albatta, albatta. Sababi qaysi ishi yurishgan tadbirkor, ishbilarmon bilan suhbatlashadigan bo'lsangiz, bu kunlarga yetib kelguncha qanchadan qancha mashaqqatlarni, qiyinchiliklarni boshdan o'tkazganini aytadi. Va xalq tilida sodda qilib aytadigan bo'lsak, qancha bankrotliklarni boshdan kechirganini ham aytadi-da. Ha, bu gapingizda jon bor. Bankrot bo'lmaslik uchun nima qilish kerak? Tadbirkorlikka qo'l urgan odam borki, hammasi bankrotlik jarayonini boshdan o'tkazadimi? Nilufar, mana qarab tursam, savollaringiz juda ham ko'p. Keling, yaxshisi mana shu savollarga studiyamizga tashrif buyurgan mutaxassislardan so'rab olsak. Yaxshi bo'lardi. Demak, eslatib o'taman, bugun biz bankrotlik va moliyaviy sog'lomlashtirish masalalari bo'yicha gaplashamiz va mavzu bo'yicha qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. Andijon viloyati va Qoraqalpog'iston Respublikasida yashovchi tadbirkor hamda ishbilarmonlarimiz ham biz bilan bog'lanadilar degan umiddamiz. Bankrotlik tushunchasiga iqtisodiy lug'atlarda batafsil javob berilgan, lekin kelinglar shunday bo'lsa-da oddiy xalq tilida, sodda tilida mana shu tushunchaga izoh berib o'tsak. Demak, Otabek, sizdan boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bankrotlik instituti o'zi bizda bir tomondan xalq tilida aytilganda juda qo'pol, juda yomon, juda bir asoratli bir sistema deb tushuniladi, lekin holbuki o'zi aslida bankrotlik bu tadbirkorning bir oxirgi najot instituti hisoblanadi. Sababi bankrotlikdan o'tgan tashkilot bu o'zining kreditorlar oldida, ya'ni qarzdorlar oldida o'zini oqlashga harakat qilinadigan bir institut hisoblanadi. Bankrot qachon bo'ladi? Qachonki korxonaning yoki o'sha tadbirkorning 300 barobar bazaviy hisoblash miqdorining 300 barobardan ko'proq muddat o'tgan qarzdorligi bo'ladigan bo'lsa, bu paytda korxonani bankrot deb topish huquqi paydo bo'ladi qarzdorda hamda tadbirkorning o'zida. Qarzdorda deymiz, qarzdor o'zining pulini qaytarib olishga albatta uning ham haqqi bor. U ham bir tadbirkor hisoblanadi. U ham o'zining pulini o'z paytida qaytarib, o'zining
o'z korxonasining yomon ahvolga tushmasligiga bir sababchi bo'lishi kerak bo'lgan paytda bu sudga murojaat qilish mumkin. Korxonaning o'zini deymiz, qachonki korxona tadbirkor o'zini bankrotlik deb e'lon qilishga huquqi bor, bu uning xuddi o'sha qarzdordan ma'lum bir muddatgacha uni chegaralab qo'yishga, ya'ni uning talabidan ma'lum bir muddatga chegaralab turib, uning korxonasi ishlab ketishiga sharoit yaratish uchun bir qandaydir asos hisoblanadigan bir institut hisoblanadi. Shuning uchun bankrotlik tamoyiliga biz ko'proq uni nimani inqirozga uchratadigan tamoyil emas, ko'pincha ikkita tomonni ham bir-biriga murosaga keltiradigan bir qandaydir platforma deb qarasak yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, masalan, tadbirkorlikka qo'l urgan odam borki, u tadbirkor endi mana shu tadbirkorlikni qiladigan paytida qachondir baribir bankrot bo'laman degan narsaga ham tayyor turish kerakmi shunda? Albatta, bu biznes plan degan narsa bor, ya'ni biznes reja degan bir tushuncha bor, bilsangiz, bu o'sha tadbirkorning tavakkalchilik asosida qiladigan keyingi ishlarining bir qandaydir qadamma qadam ko'rsatiladigan bir ish rejasi hisoblanadi. Shu ish rejada agar hamma bir nuanslar, hamma o'sha suv ostidagi toshlarni biz inobatga olgan bo'lsa, bu korxona 90% 95% o'zining nimasiga maqsadiga erishadi va o'sha aytilgan foyda ko'rsatkichlarga chiqadi va bankrot bo'lmaydi. Lekin shunday bo'ladiki, ba'zi paytda o'sha aytilgan nimalarning suv osti toshlari dedik, biz xuddi o'sha toshlarni hisobga olmagan holatlar bo'ladi. Yoki bo'lmasam aytaylik, noodatiy ahvollar, holatlar paydo bo'ladi. Misol uchun, mana xuddi o'zingiz xabaringiz bor, bu 2020 yilda ro'y bergan bu butun jahonda hammani qiynab kelayotgan bu o'sha dolzarb vazifa, pandemiya masalasida. Chunki ko'p tashkilotlar inqirozga uchrash holatlari paydo bo'ldi. Shunday holatlar bo'lishi mumkin, obyektiv hamda subyektiv. Shundan kelib chiqqan holda korxonaning o'zining oldiga qo'ygan maqsadiga erishmaslik sabablari aniqlanib, sud tomonidan bankrot deb e'lon qilinayotganda ham bu xuddi shu narsalar e'tiborga olinadi va mana prezidentimizning tashabbuslari bilan bu yil o'sha pandemiya davrida inqirozga uchragan korxonalarga agar qarzdorning o'zi nima bilan ya'ni tadbirkor o'zi bankrotlik bo'yicha murojaat qilmaydigan bo'lsa, u korxonaga bankrotlik tamoyili qo'llanilmaydigan bo'ldi. Mana 1 oktyabrgacha bu narsa davom etdi. Va bu ko'pchilik tadbirkorlarimizni bankrot bo'lishdan asrab qolgan bir tizim yaratildi deyishimiz mumkin. Masalan, menda yana bir qo'shimcha savol bor edi. Odatda mana endi xalq tilida gapiradigan bo'lsak, kichikroq bir tadbirkorlik faoliyat bilan shug'ullansa ham ma'lum muddatdan keyin bankrot bo'ldim deb yopadi-da. Aslida bankrot bu katta kichikligiga qaraydimi o'sha biznesning? Yo'q, albatta bu katta kichikligiga qaramaydi. Bu boshqa kreditorlar oldida o'zining qarzining paydo bo'lishi, ya'ni muddatdan o'tib ketgan qarzining paydo bo'lishiga qaraladi bu narsada. Bu albatta qarz bo'lmasdan turib korxona bankrot hisoblanmaydi hech qachon ham. Chunki bankrotlikning asosiy alomati bu muddatdan o'tgan qarzdorlikning bo'lishidir. Agar shunday qarzdorlik bo'lmaydigan bo'lsa, u korxona o'zini bankrot deb e'lon qilish asos yo'q. Buning uchun qonuniy asos hisoblanmaydi. Demak, o'sha muddatni o'tishi va o'sha to'lovga qobiliyatsiz bo'lishi kerak. Shundaymi? Sharti shunday iborat bo'ladi. Endi menimcha dastlabki telefon qo'ng'irog'i studiyamizda. Marhamat, bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat, murojaatingiz. Andijon viloyati Andijon shahridan qo'ng'iroq qilyapman. Juda ham yaxshi, marhamat. Men savolim shundan iboratki, auksiondan, shu elektron auksiondan bitta davlat binosi yutib oldi. Insha ketish sharti bilan. Shu insha ketish nima paytida mabodo insha kiritolmasam o'rtada mabododa. Shunda menga nisbatan qanaqa chora ko'riladi? Demak, belgilangan muddatda investitsiya kirita olmasam, menga qanday choralar ko'rilishi mumkin, deyapti. Baxtiyor Haydarov, marhamat. Avvalambor savolingiz uchun rahmat. Demak, bu holatda auksion savdosi bo'lib o'tgandan keyin shu 6 oy ichida investitsiya kiritish majburiyati yuklatilgan bo'lsa va o'z vaqtida kiritilmaydigan bo'lsa, birinchi navbatda bu Davlat aktivlarini boshqarish agentligining o'sha hududiy boshqarmasi tomonidan uning asl sabablari o'rganiladi. Agarki bu sabablar bevosita shu hozirgi mana sharoitda davom etayotgan pandemiya bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa agar, demak ushbu muddatni uzaytirish bo'yicha tegishli taklif tayyorlanadi va bu muddat uzaytirib beriladi. Agar asossiz ravishda, ya'ni investitsiya kiritilmagan bo'lsa, o'z navbatda shartnoma bekor qilinadi. Bundan tashqari, demak o'sha shartnoma bekor qilinish natijasida shartnomada belgilangan penya bor, penya ham qo'shimcha o'sha subyektga qo'llaniladi.
Mana endi hududdan, ya'ni Andijon viloyatidan qo'ng'iroq bo'lganligini inobatga olib, bizda mana Zoom platformasi orqali Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Andijon viloyat hududiy boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Izzatilla Asqarov aloqada turibdilar. Izzatilla akadan ham qo'shimcha so'rasak, menimcha yaxshi bo'lardi. Izzatilla aka, assalomu alaykum, bizni eshityapsizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana hozir Andijon viloyatidan tadbirkor murojaat qildilar. Agar qo'shimchalaringiz bo'lsa, marhamat, siz ham to'ldirib o'tsangiz. Albatta, bu masala bo'yicha ogohlantirish ham beriladi. Baxtiyor kamiyatga qo'shimcha qilmoqchiman. Ogohlantirish beriladi. Belgilangan tartibda ogohlantirish berilgandan keyin ham tadbirkor tomonidan o'sha belgilangan vazifalar bajarilmasa, bu masala sud bilan bog'liq bo'ladi albatta. Sud organlariga hududiy boshqarma tomonidan da'vo bilan chiqish nazarda tutilgan. Rahmat. Menimcha javob qoniqarli, murojaatchi. Ha, qoniqarli, rahmat katta sizga. Rahmat, rahmat sizga. Demak, biz bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi va Andijon viloyatidan murojaat qiluvchi tadbirkorlarning murojaatlarini qabul qilishga tayyormiz. Demak, yana mavzumizni davom ettirsak, demak, bankrotlik haqida gap ketar ekan, uning yonida yana bir tushuncha doim qo'llaniladi. Bu ham bo'lsa, ya'ni moliyaviy sog'lomlashtirish. Keling, mana shu tushunchaga ham bir oydinlik kiritib ketaylik. Bevosita raqamlarga birinchi navbatda to'xtalib o'tmoqchiman. Ya'ni respublikamizda hozirgi kunda 400 mingga yaqin tadbirkorlik subyektlari bo'ladigan bo'lsa, ularning 25 mingga yaqini faoliyat ko'rsatmaydi. O'sha yuqorida slayd aytib o'tgandek, demak, ular nima sababdan faoliyat ko'rsatmaydi? Demakki, yetarli darajada biznes rejasini to'g'ri shakllantirilmagan, yo bo'lmasa o'sha moliyaviy savodxonlik darajasidan ularga ko'mak berish kerak. Har bir o'sha bir necha hukumat yig'ilishlarda aytib o'tildi. Demak, o'sha tadbirkorlik subyektlariga biz yordamchi bo'lib xizmat qilishimiz kerak. Aynı şu maqsadda, demak, o'sha 400 mingdan 25 mingtasi tahlil qilganimizda bu birgina fakt juda bir yaxshi bo'lmagan fakt aniqlandiki, ya'ni 2019-yilda tashkil etilgan tadbirkorlik subyektlarini ko'radigan bo'lsak, ularni hayotlik, yashovchanligini ko'radigan bo'lsak, demak, ularning 24% bir yil ichida o'z faoliyatini to'xtatgan. Bu juda yaxshi bo'lmagan ko'rsatkich va buni asl sababi, ya'ni o'sha tegishli davlat organlari yo mana aynan shu maqsadda tashkil etilgan bizning klinikamiz ham shu yo'lda xizmat qiladiki, har bir tadbirkorlik subyektlariga ularda misol uchun qiyinchiliklar yuz kelganda, bundan tashqari tegishli davlat organlarida qanaqadir masala, muammosi yechilmagan taqdirda aynan shu klinikaga ular murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Fikrimcha, bu yerda asosiy masala asosiy yo'nalish ishlaydigan yo'nalishimiz aynan tashkil etilgan tadbirkorlik subyektlarining shu yashovchanlik yashash muddatini uzaytirish hisoblanadi. Birgina masalan hozirda o'sha amalda bo'lgan hokim va uning o'sha tadbirkorlik bo'yicha o'rinbosarlarga qo'yilgan KPI deymiz, o'sha samaradorlik ko'rsatkichi sifatida belgilangan mezon deydigan bo'lsa, bu demak o'sha tumanda tashkil etilgan tadbirkorlik subyektlari agar kishi kamida 50% 3 yildan ortiq faoliyat ko'rsatadigan bo'lsa, ularga qo'shimcha rag'batlantirishlar ham ko'zda tutilgan. Endi bevosita moliyaviy sog'lomlashtirish tushunchasiga to'xtaladigan bo'lsak, bu moliyaviy sog'lomlashtirish, ya'ni har bir korxonani faoliyatini o'rganish natijasida ularning o'sha ichki rezervlarini safarbar qilish, bundan tashqari o'sha qanaqadir muammoga duch kelgan bo'lsa, uni hal etish ko'zda tutiladi. Hozirda respublikamizda demak davlat ishtirokidagi korxonalarni moliyaviy sog'lomlashtirish tartibi aniq belgilangan. Bu demak o'sha hukumatda tegishli qarori asosida tartibga solingan. Telefondan keyin menimcha aniq raqamlarga o'taman. Ya'ni davlat ishtirokidagi korxonalarni moliyaviy sog'lomlashtirish natijasiga nimaga erishdik va qanday biz oldimizda yana vazifalar bor. Yo'q, siz gapingizni davom ettiring, chunki bu telefon studiyaga bo'lyapti. Tushunarli. Bo'lmasa aytadigan bo'lsak 2019-2020 yilga mo'ljallangan aynan davlat ishtirokidagi korxonalar bo'yicha moliyaviy sog'lomlashtirish yo'l xaritalari ishlab chiqilgan. Unga asosan 178 ta davlat ishtirokidagi korxonalar bu ro'yxatimizga kirgan va o'sha 178 ta korxonalardan 80 tasi shu 1 yil ichida sog'lomlashtirildi. Birgina misol uchun o'sha Buxoro viloyati Qoralbozor tumanidagi Usparavto Trans degan korxonani sog'lomlashtirish doirasida uni hududida joylashgan ortiqcha yer maydoni va bino inshootini demak o'sha belgilangan tartibda ommaviy savdolar orqali sotish natijasida 18-yil yakuni bo'yicha 200 milliondan ortiqroq sof foyda olgan bo'lsa, demak 2020-yil 9 oy yakuni bo'yicha ushbu korxona 2.6 milliard so'm miqdorida
2-6 milyar so'm miqdorida sof foydaga olishga erishildi. Bu nima beradi? Ya'ni birinchi navbatda o'sha tadbirkorlik subyektini hududida ortiqcha yer, bino degani bu qo'shimcha soliq to'lash kerak degani. Undan samarali foydalanib, uni o'sha ochiq savdo orqali sotish natijasida birinchi navbatda aylanma mablag'lar bilan korxona ta'minlanadi va aynan shu mablag'larni o'sha mo'ljallangan loyihalarga yo'naltirish mumkin bo'ladi. Hozir fikrlaringizni jamlab turing, bizda yana bir telefon qo'ng'irog'i bor ekan, keyin yana davom ettiramiz. Alo, assalomu alaykum, jonli efirdasiz. Marhamat, savolingizni berishingiz mumkin. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Farhat Navruzboyev bo'laman. Qo'yli rayoni Qarapaxta ko'chasi Raqam uyida turaman. Men yaqinda Rossiyada jumis qilib qo'ydim dedim. Shunga hozir tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi edim. Soğan hozir kunda bo'stona vetlar barma? Ham qachon savdoga qo'yiladi, soni bilmoqchi edim. Savol tushunarli. Menimcha balki hududga berib ko'rarmiz savolni. Demak, biz bilan aloqada Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy boshqarmasi boshlig'i Begzod Madaminov aloqadalar. Begzod aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha. Avvalo bir shu tadbirkor savolini aytmoqchiman. Mana shu farmon doirasida yaqinda qabul qilingan farmon doirasida Qoraqalpog'istonda 54 davlat mulk obyektlarini xususiylashtirish belgilab olgan. Mana shu obyektlarimiz mana 10 kun muddatda yechro auksion elektron savdo maydonchasiga chiqariladi. Bemalol mana shu tadbirkorlarimiz auksion savdolarida qatnashib g'olib bo'lishi mumkin. Javob qoniqarlimi? Ha, qoniqarli. Qo'shimcha savollaringiz yo'q-a? Yo'q, qo'shimcha savol. Rahmat sizga ham. Marhamat. Davom etirishingiz mumkin. Fikrlaringiz. Aynan shu maqsadda xususiylashtirish korxonalari hukm korxonalarga korxonalarni sog'lomlashtirish klinikasi tashkil etildi. Bu klinikada bevosita har bir tadbirkorlik subyekti, ya'ni o'sha davlat ishtirokidagi korxona bo'ladimi, xususiy korxona bo'ladimi, har biri uni oldida turgan muammosi bilan murojaat qilishi mumkin va bu bizning malakali mutaxassislar tomonidan ularni murojaatiga javob beriladi. Endi bevosita bir xalqaro tajribaga qaraydigan bo'lsak, nazar tashlaydigan bo'lsak, bu demak aynan shu institut, shunga o'xshash institut 1952-yilda Yaponiyada yo'lga qo'yilgan va bu o'zining juda bir samarali natijasini bergan. Uni eng ahamiyatli jihati shundan iboratki, ular birinchi navbatda o'sha markazga bevosita kelish va u yerda javob olish yo'lini qo'ygan va 1-2 yildan keyin demak bevosita call markazda tashkil etgan holda bu narsani sinab ko'rishgan va bu natija o'z natijasini yaxshi bergan. Mana bizni ham hozirgi kundagi o'sha klinikalarimizga 200 dan ortiq murojaat bo'ldi va 200 dan ortiq murojaatda demak 100 dan ziyodiga aynan tushuntirish berish orqali masalasi yechildi. Ya'ni bizning birinchi navbatdagi vazifamiz bu o'sha murojaat qiladigan tadbirkorlik subyektlariga yuridik, moliyaviy, iqtisodiy axborot ma'lumotlarini taqdim etish orqali ularning savollariga javob berish hisoblanadi. Hozir yana bitta kichkina savolim bor edi. Shunga javob bersak-da, keyin Telegram botga kelgan savollarimizga ham o'tsak bo'ladi. Bankrotlik va moliyaviy sog'lomlashtirish o'rtasida qanaqadir bog'liqlik bormi? Albatta bog'liqlik bor. Demak, moliyaviy sog'lomlashtirish doirasida o'sha korxonani barcha yuqorida aytilgandek ichki rezervlari, boshqa yo'nalishlaridagi harakatlar amalga oshiriladi va u o'sha moliyaviy sog'lomlashtirish natijasida bankrotlikni oldini olish maqsadida moliyaviy sog'lomlashtirish yo'l xaritalari ishlab chiqiladi va amalga oshiriladi. Agarki shunda ham misol uchun biz hech qanday bir natijaga erishmaydigan bo'lsak, unda u korxona istiqbolsiz sifatida, bankrot sifatida o'sha yuqorida hamkasbim aytib o'tganlarida 300 minimaldan ortiq bo'ladigan bo'lsa, sud qarori asosida o'sha bankrot deb topilishi mumkin. Rahmat. Nilufar, menimcha ha, Telegram botga kelgan murojaatlarni ham qabul qilishimiz kerak. Marhamat, demak, birinchi savolni o'qiyman. Shoynazarov Oybek so'rayaptilar. Uch tomonlama shartnoma asosida tadbirkorchilik qilib kelyapman. O'zim shu tadbirkorchiligimni o'zimning nomimga xususiylashtirishimning iloji bormi? Shartnomada men, hokimiyat va davlat mulk qo'mitasi hokimiyatning yerida qurilgan bino bo'lsa, tadbirkorning mablag'idan qurilgan. Shu masalada qanday yordam berishingiz mumkin? Yerni tadbirkorga qanday xususiylashtirib berish yo'llari mavjud? Deb so'rayaptilar. Avvalambor savol uchun rahmat. Demak, xususiylashtirish, yerni xususiylashtirish masalasiga birinchi navbatda to'xtaladigan bo'lsak, yer xususiylashtirilmaydi. Unda, ya'ni foydalanish huquqi o'sha auksion orqali, ommaviy savdolar orqali
tadbirkorlarga taqdim etiladi. Bevosita bu masalaga to'xtaladigan bo'lsak, salgina savolda tushunmovchilik bor, ya'ni o'sha uch tomonlama shartnoma deganda aynan nima to'g'risidagi shartnoma, shartnomaning predmeti aks etilmagan. Shunga qaramay, meni fikrimcha bu o'sha ijara shartnomasi bo'lsa kerak. Agarki ijarada bo'sh turgan obyekt bo'lib, u o'sha ijara oluvchi sifatida shundan samarali foydalanib kelinayotgan bo'lsa, bu bo'yicha bevosita bizni o'sha boshqarmaga murojaat qilish mumkin. Bundan tashqari o'sha aynan klinikaga bevosita murojaat qilsa, mazkur masalani har tomonlama ko'rib chiqib, javobini beramiz. Demek murojaatchimiz korxonalarni sog'lomlashtirish ve xususiylashtirish klinikasiga hududga murojaat qilishlari mümkün bo'ladi. Rahmat. Assalomu alaykum. Men Adham Mamajonov, Farg'ona viloyati Oltiariq tumani yakka tartibdagi tadbirkorman. Ijarada ish yuritaman. İş faoliyatini kengaytirmoqchiman. Yer masalasi bo'yicha tuman hokimiga, tuman tadbirkorlar uyiga murojaat qildim. Bo'sh turgan joyini aytdim. Meni kadastrga bor, kadastr esa arxitekturaga bor. Xullas bir oydan beri u yoqdan bu yoqqa borib sarsonman. Bizga yordam beradigan kimga murojaat qilsam bo'ladi? Yordam beringlar, oldindan rahmat. Avvalambor yer uchastkalari bo'yicha demak, o'sha kadastr va hokimlik bevosita mas'ul hisoblanadi. Bu masala bo'yicha o'sha yana takroran aytib o'taman, bizni klinikaga murojaat qilishsa, ya'ni bu klinikada tegishli vazirlik idoralarining ham vakillari qatnashadi, bevosita o'sha kadastr, hokimlik vakillari ham bo'lishadi. Ma'lumot tariqasida yana qo'shimcha ravishda shuni aytmoqchimanki, hozirgi kunda yerlar savdoda turibdi. Aynan anaqani Farg'ona dedingizmi, qaysi viloyat? Farg'ona viloyatidan tarix tumani. Farg'ona viloyatini aytadigan bo'lsak, 1495 ta yer maydonlari hozirgi kunda ijro auksion savdo maydonchasida savdoda turibdi. Bevosita shu saytga kirib tanishib, agar ma'qul bo'ladigan bo'lsa, ayni shu yerlarda ham savdolarda ishtirok etishlari mumkin. Surxondaryo viloyati Bizda navbatdagi telefon qo'ng'irog'i, birozdan so'ng davom etamiz. Demak, hozir telefonni ulaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisizlar, sattanaslar? Rahmat, marhamat, murojaatingiz. Aka, Andijondan telefon qilyapman. Aha, marhamat. Mulk sotib oldim. Yejro auksiondan. Hali investitsiya majburiyatlarini bajarganim yo'q. Hozir pul kerak bo'lib qoldi. Shuni sotsam Aloqa yaxshi emas, lekin savol tushunarli. Demak, savolingiz uchun rahmat. Agar siz shartnoma asosida o'sha ijro auksiondan davlat mulki obyektini sotib olgan bo'lsangiz va shartnomada ko'zda tutilgan investitsiya to'liq kiritilmagan taqdirda mulk huquqi hali rasmiylashtirib berilmaydi. O'z navbatda bu rasmiylashtirib berilmagandan keyin siz u mulkdan, demak, mulkka qanaqadir zalogga qo'yib qo'shimcha kredit ololmaysiz bu mulkdan. Shu bilan birga hozirgi mana qabul qilingan 6096 farmon doirasida agar siz demak o'sha investitsiya miqdori va qo'shimcha o'sha to'lanadigan pulni bir qismini to'lagan bo'lsangiz, agar ayni shu to'langan qismi bo'yicha sizga demak order rasmiylashtirib berilishi ko'zda tutilgan, ya'ni o'sha tasarruf etish huquqisiz siz undan foydalanishingiz mumkin va u obyekt tasarruf etish huquqisiz u obyektga order berilgani uchun demak uni kreditga qo'ya olmaysiz, lekin bevosita ijaraga qo'yish yoki boshqa ishlab chiqarishlarni yo'lga qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu joyda hozir biz Andijon viloyati bilan bog'lansak, Izzatilla aka, bizni eshityapsizmi? Eshityapman. Mana shu tadbirkorimiz sizga borib murojaat qilsalar, bularga qandaydir amaliy yordam bersa bo'ladimi? Albatta. Bizda viloyatimizda tashkil etilgan savdo sanoat palatasida hududiy boshqarmasida tashkil etilgan klinikaga kelib murojaat qilish mumkin. Kredit masalasida bu yerda nafaqat bizning xodimlar, balki boshqa tashkilot vakillari ham bu yerda o'tiradi. Bank xodimlari, kadastr, mahalliy hokimlikdan vakillar, bizning hududiy boshqarmaning o'zidan bu yerda 3 kishi, 3 ta mutaxassis o'tiribdi. Bemalol kelib murojaat qilish mumkin. Biz bu tadbirkorimizga amaliy yordam beramiz. Bu yo'nalish bo'lmasa, kredit masalasida boshqa yo'nalishlar bo'yicha o'sha tegishli soha vakillariga yo'naltirib tushuncha berishimiz mumkin. Agar kelishini imkoni bo'lmasa, o'sha telefon orqali qo'ng'iroq qilish ham mumkin. Marhamat, telefon raqamlaringizni ham e'lon qilib o'tsangiz. Biz o'sha klinikamizni telefon raqamlari 223-74 bilan 223-24-54 raqamiga qo'ng'iroq qilish mumkin. Rahmat. Nazarimda javob tushunarli bo'ldi. Tushundim.
Rahmat katta. Rahmat. Shu o'rinda yana bir narsani eslatib o'tmoqchidim va aynan bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi va Andijon viloyatida murojaat qilayotgan tadbirkorlarga agar imkon boricha aniq konkret korxona yoki mulk misolida bo'ladigan bo'lsa, hududlardagi mas'ullar bunga batafsilroq javob berishga harakat qilishadi. Demak, yana Telegram botiga kelgan savollar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan so'rayaptilar. Termiz davlat universiteti oshxonasini tenderda yutib olganman. Karantin paytida ishlata olmadim. Ijara shartnomasi nima bo'ladi endi deb so'rayaptilar. İşlemeyen paytlarda hem icra tolanadı mı icra hakkı? Sağ ol, düşünürlük. Demek bu böylece üniversite binasındaki aşkona binası doğrusu aytadigan bo'lsak, özü icra şartnaması bir yıl müddetke tuzuladı. Ve her yıl, şey demek 5 yıl geçen bugün müddetke, onu müddeti uzaytırılışı mümkün. Ve bu halatki keledigen bo'lsak, işte, prezidentimiz farmonlarga asosan pandemiyani oqibatlarini yengillashtirish bo'yicha qabul qilingan farmonga ko'ra, aynan davlat mulki obyektlarida ijara turgan va pandemiya ta'sir qilgan subyektlarga ijara puli undirilmadi. Ya'ni o'sha faoliyat ko'rsatmagan paytida ular ijara to'lashmadi va bu savolga aniqroq javob beradigan bo'lsam, agarki shartnoma muddati hali tugamagan bo'lsa, ya'ni yilning yakuniga qadar bor muddatda, siz hozirni bugunni o'zida borib, demak, o'sha balans saqlovchiga bu holatda, demak, universitetga murojaat qilib, o'sha faoliyatingizni davom ettirishingiz mumkin va o'z navbatda yilning yakunida keyingi yilga mazkur shartnomani uzaytirish taklifi bilan ham chiqishingiz mumkin. Takrorlab yutib olganman deyaptilar-ku. Demak, mana qo'shimcha aytib o'taman. Demak, har bir davlat mulki obyekti, ya'ni ko'chmas mulk obyekti auksion orqali, savdolar orqali, demak, o'sha tadbirkorlarga beriladi. Bu yerda har bir tadbirkorning teng huquqlilik prinsipi amal qilinadi va o'z navbatda bular ham o'sha auksionda yutib olganlar. Bundan foydalanganlar 1-2 oy, undan keyin pandemiya ta'sirida faoliyat ko'rsatmagan. Ayni shu uchun ham hozirgi kunda borib, demak, agar hozir universitet faoliyatini tiklagan bo'lsa, o'z faoliyatini davom ettirishi mumkin va keyingi yil uchun shartnomani uzaytirish huquqi bor. Agar universitetda faoliyat tiklanmagan bo'lsa-chi? Darslar onlayn bo'layotgan bo'lsa va oshxonaga mijoz kirmayotgan bo'lsa, demak, u tadbirkor u oshxonani yurg'izishdan hech qanday manfaat ko'rmaydi. To'ppa-to'g'ri, ayni o'sha faoliyat tadbirkorga hozirgi kunda bunga ehtiyoj bo'lmasa va ertaga misol uchun yanvar yoki fevral oyidan ehtiyoj paydo bo'ladigan bo'lsa, hozirdan murojaat qilib, o'sha shartnomani uzaytirish masalasini qo'yishlari mumkin va bu bo'yicha, demak, o'sha Surxondaryo viloyatida tashkil etilgan klinikaga murojaat qilishsa, bevosita joyida masalani ijobiy hal qilish chorasi ko'riladi. Davom etamiz, rahmat. Rahmat. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi sayti faoliyati haqida ekan, adashmasam, agentlik saytida davlat korxonalarining iqtisodiy ko'rsatkichlari berib borilyapti. Lekin u yerdagi raqam bilan korxonaning o'zidagi raqam unchalar to'g'ri kelmayapti. Sizlarda yillik sof foydasi 0 turibdi, lekin bizning korxonamizda unday emas. Deyapti, endi umumiyroq bu savol, lekin umuman mana shu hisobotlarda mana shunday farqlar bo'lishi ham mumkin. Avvalambor bu raqam men bevosita shu yo'nalishda raqamlarga mas'ul hisoblangan xodim hisoblanaman. Shu uchun bunga aniq javob berishim mumkin. Ya'ni bu yerda hech qanday yil yakunlari bo'yicha raqamlar ikki xil bo'lishi mumkin emas. Sababi shundaki, yil yakunlari bo'yicha ular har bir tadbirkorlik subyekti tomonidan soliq idoralariga topshirilgan hisobotlar asosida bizning saytga ma'lumotlar yuklanmoqda. Bu yerda salgina bizda mana amaliyotda bo'lgan muammo shundan iboratki, tadbirkorlik subyektlari, misol uchun kichik tadbirkorlik subyekti, kichik korxona, mikrofirma bo'lsa, ularda majburiyat soliqqa hisobot topshirish majburiyati yilda bir marta hisoblanadi. Va o'z-o'zidan bu 9 oy yakunlari bo'yicha hisobotlari topshirilmagan bo'lsa, bizning saytimizda ular nol sifatida, ya'ni bo'm-bo'sh turibdi. Lekin erta, misol uchun, o'sha majburiyat yuzaga kelib, yil yakuni bo'yicha hisobot topshirgandan keyin avtomatik tarzda o'sha raqamlar bizning saytga chiqadi. Demak, oraliq o'sha chorak hisobotlarda ozgina farq qilib turishi mumkin. Vaqtincha holat bu ham, to'g'rimi? Chorak hisobotlarda ham bu yerda obyektiv masala, obyektiv sababi bor. Ya'ni agar tadbirkorlik subyekti soliq idoralariga hisobot topshirmagan bo'lsa, o'z-o'zidan raqamlari bo'lmaydi. Yil yakunlari bo'yicha hisobotlar, raqamlar hammasi aynan o'sha tadbirkorlik subyektlarini soliqqa topshirgan hisobotlar asosida shakllantirilgan. Bu yerda hech qanday bir qo'ldagi mehnat yoki qo'lda raqamlarni kiritib borish mexanizmi yo'q, hammasi avtomatlashtirilgan tizim asosida yo'lga qo'yilgan. Yana bir savol, Xorazm viloyatidan Ulug'bek Rajabov so'rayaptilar, mahallamda aqlli bekat, noturar joy bor. Shuni olishim uchun kimga murojaat qilishim kerak?
Birinchi navbatda klinikaga murojaat qilishlarini so'rayman. Sabab bu o'sha bekatni aynan qayerda joylashganligi, uni qanaqadir o'sha viloyat rivojlantirish dasturi doirasida qanaqadir chora-tadbir ko'zda tutilmaganligini o'rganib chiqish natijasida agarki u bir qanaqadir boshqa ahamiyat kasb etmaydigan obyekt bo'ladigan bo'lsa, agar bevosita hokimiyat orqali buni savdolarga chiqarib, savdolar orqali olishlari mumkin. Bu masalani to'liqroq o'rganib aniq javob berish uchun klinikaga murojaat qilishlarini so'rayman. Demak, studiyamizdan navbatdagi telefon raqami. Assalomu alaykum, jonli efirdasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Azbul, so'rov bor edi Qoraqalpog'istondan, Qonqo'y rayonidan. Fermer xo'jaligimiz bu suv uncha yaxshi bo'lmagandan keyin yaxshi hosil olmadim. Alo. Marhamat, eshityapsiz. Ha, hozirda 90 million so'm qarzdorlik hisoblanadi soliqdan. Boshqa qarz yo'q. Biroq hozir danni bilmay, u qasilimni sotib qutolmayman. Mana televiz jinastirib, yengil jinastirib oldim, sotish uchun biroq vaqt kerak menga. Biroq soliqdan qarzdan talabnoma kelyapti, penya hisoblanyapti-da hozir. Penya o'sib ketyapti. Bir to'g'on bir jazim bo'laman, qanday maslahat berasiz? Xo'p, aka, sizga o'zingizga ham bir qarshi savol bermoqchi edim, maylimi? Xo'p. Siz mana hozir ko'rsatuvga telefon qilib, murojaat qilyapsiz savolingiz bilan-da, vaholanki, mana shu agentlikning hududlarda boshqarmalari bor. Bir borib ko'rmadingizmi? Yo'q, u yerda borib ko'rmadim edi. Ko'rsatuvda so televizordan ko'rgandan keyin so shaqaboqdim. Mana albatta bizning ko'rsatuvimiz orqali ma'lumotlarga ham ko'proq yetib boryapti va tadbirkorimiz menimcha kelgusida yaqin kunlarda mana shu klinikaga borib murojaat qiladilar. Hozir esa menimcha bu savol bo'yicha boshqarmaga bog'liq. Ruxsat bersangiz, agar mana hozir to'g'ri, juda to'g'ri o'rinli savol bo'lyapti hozir fermerimizdan ham. Hozir mana bankrotlik institutining bizda noto'g'ri tushunilayotganiga sabablardan bittasida. Bu kishini agar juda bir yaxshi bir yo'li bor, soliqdan o'zini himoya qilish maqsadida birinchidan borishlari mumkin soliq idorasiga o'ziga borishlari mumkin 12 oygacha muddatni to'lashni uzaytirishni so'rash mumkin. Ikkinchidan sudga murojaat qilishlari mumkinda o'zlarini bankrot deb e'lon qilishlarini so'rashlari mumkin. Va sudgacha sanatsiya tamoyili bor. Bankrotlik nimasida? Bankrotlik qonunida sudgacha sanatsiya tamoyili bor. O'sha tamoyilni so'rasa suddan, sud unga agar bu tamoyilni qo'llab beradigan bo'lsa, bu 12 oygacha misol uchun o'sha nimani soliqdan himoyalash maqsadida, agar albatta o'zining uning uchun biznes rejasi bo'lishi kerak, o'sha aytadigan 90 million so'mni o'z vaqtida to'lay bilish qobiliyatini ko'rsatib bilgan taqdirda kreditorlarga boshqaruvni bermasdan turib, o'zi bu yerda sudgacha sanatsiya tamoyilini qo'llash bo'yicha taklif bilan chiqsa, sud tomonidan yordam beriladi deb, sud tomonidan bu inobatga olinadi degan bizdan tanimamiz bor. Bu albatta sudni hukmiga havola bo'ladi, albatta. Lekin shunday, bu kishining shunday imkoniyatlari borligini biz tushuntirib o'tmoqchimiz va albatta Qonliko'ldan hozir yana o'sha bir o'n bizning Nukus shahrida joylashgan klinikaga borsalar yoki hech bo'lmasam telefonda murojaat qilsalar, oradagi masofani inobatga olgan holda yanada ko'proq tushuncha oladilar degan bir nimamiz bor. Begzod akadan so'raymiz. Shu o'rinda demak, agentlikning Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy boshqarmasi boshlig'i Begzod Madaminovga murojaat qilsak, Begzod aka, mana hozir murojaatni eshitdingiz. Tadbirkor mana hozir ko'rinib turibdiki, joylardagi hududdagi o'sha klinika bo'yicha hali unchalik ma'lumotlari yetarli emas. Shuning uchun keling, fursatdan foydalanib joylashgan manzilingiz va telefon raqamlaringizni e'lon qilsangiz va yana agar qo'shimchalar bo'lsa, nozim ba'zida o'sha hozir aytdik-ku, faqat viloyat markazlarida klinika faoliyat yuritayapti, keyinchalik buni ko'paytirish niyati bor dedik. Ehtimol Qonliko'l bilan o'sha Qoraqalpog'iston markazigacha bo'lgan masofa ham ba'zida tadbirkorga xalaqit berishi mumkin-da, o'sha uzoqlik qilishi mumkin, to'g'rimi? Begzod aka, marhamat, sizni eshitamiz. To'g'ri, haqiqatdan hududlarimiz uzoq joylashgan tumanlarimiz. Endi men tadbirkorga umuman shu fursatdan foydalanib barcha tadbirkorlarga iltimos qilmoqchiman. Agar shunaqa bizning yo'nalishimizdagi har qanday savol bo'yicha mana yangi tashkil qilingan klinikaga murojaat qilsa, bu yerda hamma soha vakili bor, birgalikda o'tirib, hamma Nukus shahrida joylashgan Islom Karimov Vazirlar Kengashi binosi yonida. Telefon raqami. Marhamat.
Telefon rakamı 261 kodu 222-34-20. 222-34-20. Bana şu rakamda müracaat kılışın. 24. Benimse cevap konukarlı buldu. Cevap konukarlı mı? Başka sorularınız yok mu? Elbette dedik. Bir soru olmak. Kanun boyunca peynirin toktatıp koyu imkaniyatı var demek. Var. Sütke müracaat kılsa süt peynirin toktatıp verirdi. Bu sınıklı. Sizga ham rahmat. Demak ki davom etamiz. Otabek aka, mana modomiki gap bankrotlik haqida ketdi. Endi yana bir nima deymiz, ommaviy bo'lgan, xalqga juda bir qiziq bo'lgan bitta savol bilan murojaat qilmoqchiman. Odatda qaysi turdagi faoliyatdan shug'ullanuvchi tadbirkorlar ko'proq bankrotlikka yuz tutadi? Bu savolingizga qisqa javob, ko'proq tavakkal qiladigan tadbirkorlar. Sohasiga qaramaydi. Sohasiga qaramaydi, albatta tavakkalchilikni bula turib qiladiganlar bor, bilmasdan taxmin bilan qiladiganlar bor. Taxmin bilan qilsa, bular bankrotlikka yuz tushishi mumkin, sababi hisob-kitobdan chiqib ketib qolishi mumkin. Demak, avvalambor bilimlarni yaxshilab o'zlashtirib, iqtisodiy bilimlarni, hisob-kitoblarni o'zlashtirib, keyin bozorni yaxshi o'rganishlar kerak. Bozor konjunkturasini yaxshi bilan. Endi baribir o'zi tadbirkorlikka qo'l urishdan oldin past balandliklarini, uning qonun-qoidasini, to'g'rimi? U bilan bog'liq bo'lgan xusha huquqiy qonun lar bilan tanish bo'lgan bo'lish kerak, to'g'rimi? Ertaga qanday foyda qilishdan oldin nimani yo'qotishim mumkin yoki bo'lmasam 1 so'mlik 2 so'm qilishni o'zining tartib qoidasini bilish kerak, to'g'rimi? Buning uchun bizda maslahatxonalarimiz bor-ku, to'g'rimi? Albatta, xuddi buni yana shu biz o'tiribmiz, mana klinika masalasida. Demak, o'sha klinikaga borib turib, maslahatni olib, ana undan keyin cho'ntagiga qarab turib faoliyatini boshlasa yoki boshlamasa bir qarorga kelishi o'zining ixtiyorida. Albatta. Nilufar studiyamizdagi telefon raqamiga ham ko'plab murojaatlar bo'lyapti. Mayli, ularga yana qaytamiz. Demak, navbatdagi telefon qo'ng'irog'i. Eshitamiz. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Paxtakor rayonidanman. Paxtakor rayonida mulk ovul qarorgohi nazaridan uzoq muddatdan beri bo'sh turgan klub imorati bor. U yaramsiz jarayonda, soni qalay men chiqarishtirsak bo'ladi? Qoraqalpog'istondan so'rab qo'ya qolamiz. Begzod Madaminov, agentlikning Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy boshqarmasi boshlig'i. Begzod aka, marhamat. Tadbirkorimiz savol juda o'rinli. Haqiqatan bu obyektimiz ko'p yillardan beri bo'sh turgan edi. Mana shu kechagi farmon doirasida berilgan vakolatlardan kelib chiqib, bu qarorga kirdi, xususiylashtiriladi. Boya aytganimdek, 10 kun muddatda ijro uchun elektron savdo maydonchasiga chiqardi. Javob qoniqarlimi? Qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa, mana klinikaga telefon qilsa, telefon orqali hamma nimalarni tushuntiramiz obyekt bo'yicha. Tushunarli. Sizlarda qo'shimcha yo'qmi bu savol bo'yicha? Rahmat. Qo'shimcha ravishda shuni aytmoqchi edimki, men Davlat aktivlarini boshqarish agentligining davaktiv.uz sayti orqali har bir savdoga chiqarilayotgan obyektni pasporti va to'g'risida ma'lumot bilan ham tanishib chiqishlari mumkin. Shuning uchun savdoda turgan obyektlarning barchasi va savdoda nafaqat turgan, savdoga tayyorlanayotgan obyektlar to'g'risida ham ma'lumotni bizning saytdan topishlari mumkin. Tushunarli. Yana bir murojaat Sherzodbek Mashrab Farg'ona viloyatidan. Yog'och qutilar ishlab chiqaramiz. Bankdan kredit olish uchun murojaat qildik. Garovga ko'chmas mulk yoki avtomobil qo'yishimni aytishdi. Mashinam eski bo'lgani uchun garovga qo'yib bo'lmayapti. Qayerga murojaat qilishim kerak? Marhamat. Albatta, bu bo'yicha ham masalani o'rganib chiqib va yordam berish uchun bizning klinikaga, o'sha viloyatda joylashgan klinikaga murojaat qilishlari mumkin. Endi o'z navbatda agar ko'chmas mulk obyekti bu davlat mulki obyekti bo'ladigan bo'lsa va unga o'sha to'lovlarni qisman bo'lsa ham amalga oshirilgan bo'lsa, yuqorida aytib o'tdik, ya'ni tegishli sertifikat taqdim etiladi. Agarki bu davlat mulki bo'lmaydigan bo'lsa, agar unda bevosita o'sha klinikadagi bizning mutaxassislar boshqa mutasaddi vazirlik va idoralar vakillari bilan birgalikda, aynan u yerda bank vakillari ham bor, birgalikda mazkur masalani ko'rib chiqishadi. Bizda yana baribir mana hozir bir savolni o'qiyman. Bu garchand sizlarga bog'liq bo'lmasa-da, lekin juda ko'p murojaatlar bo'lib turibdi. Ko'rsatuvlarimizning bitta soniga bank vakillarini ham taklif etish niyat qilganmiz, lekin hurmat qilib savol yo'llaganlar uchun javob berishga majburmiz. Sirdaryo viloyati Mirza Urf Ahadjon so'rayaptilar. Chorvachilik bilan shug'ullanganim uchun bankdan kredit olmoqchi edim. Hamma hujjatlarimni topshirdim, lekin 4 oydan buyon bank kredit ola olmayapman. Menga ajratishmayapti. Endi qisman hozir javob bera olamizmi bularga?
Klinika qanday yordam bera oladi degan savolga ko'proq menimcha javob berishimiz kerak. Bu bo'yicha demak o'sha klinikaga murojaat qilsalar agar hujjatlari ko'rib chiqiladi, agarki aynan shu qaysidir davlat organi yo boshqaga taalluqli qismlar bo'lsa bevosita yordamini berishadi. Qo'shimcha hujjatlarni rasmiylashtirishda endi banklarga keladigan bo'lsak, o'sha bank vakillari bilan birga bu masala ko'rib chiqiladi. Bir narsa inobatga olish kerak, endi har bir o'sha bank va bank faoliyati to'g'risidagi qonunda ham kredit beruvchi sifatida bank va kredit oluvchi sifatida jismoniy va yuridik shaxs qatnashadigan bo'lsa, ular o'rtasidagi munosabatga bevosita aralashish unchalik to'g'ri hisoblanmaydi. Bu bo'yicha demak, aynan bank noo'rin asossiz kredit bermayotgan bo'lsa, bu bo'yicha klinika yordam berib biladi. Bu bo'yicha o'sha 28-oktyabr kuni selektorda ham yurtboshimiz tomonidan topshirib bo'ldi. Ya'ni Markaziy bank, tijorat banklariga aynan bu yo'nalishda tadbirkorlarga yordam berish masalasida. O'sha uchun aynan bu murojaatni o'rganish bo'yicha, demak, bizni o'sha viloyatdagi klinikaga murojaat qiling va Markaziy bank va banklarni vakillari ishtirokida murojaatingiz ko'rib chiqiladi. Zafar Ochilov, Navoiy viloyati, Nurota tumanidan. Fermer xo'jaligi ochganman. Eski qishloq vrachlik punkti binosini olmoqchiman. Tikuvchilik sexi ochib, yangi ishchi o'rinlarni yaratmoqchiman. Sog'liqni saqlash vazirligiga, tuman sog'liqni saqlash bo'limiga uchradim. Ular bu bino auksionga qo'yilgan deb aytishdi. Auksionga qo'yilgan binoni ijaraga qanday olinadi? Nima uchun ham auksionga qo'yiladi, keyin ijaraga olinadi? Degan savol beribdilar. Savolda agar auksionga ijara shartnomasi ham auksionga qo'yiladi. Ijaraga olmoqchi bo'lsa ham auksionda qatnashadi? Albatta. Ijara shartnomasi ham auksionga qo'yiladi. Kim ko'proq ijara haqi to'lash bo'yicha, ikkinchidan sotuvga qo'yilsa ham auksionda qo'yiladi. Eng ko'p nima miqdorda taklif qilayotgan tadbirkorga o'sha shaffoflik asosida berish uchun qo'yiladi bu yerda. Demak, bularning holatida, demak, ijaraga olish uchun auksionga qo'yilgan. Oldingi ko'rsatuvimizda xuddi mana shunga o'xshagan savol bo'lganda, mana agentlikdan kelgan mutasaddimiz bir tushunarli tilda gapirgan edilarki, o'sha realtor emas, aynan maklerning qo'lidan ijaraga olib yuritgandan ko'ra, auksionda qatnashib agar ijaraga oladigan bo'lsa, bu tadbirkorga arzonroq tushadi dedilar, to'g'rimi shu? Albatta, bu to'g'ri. Sababi hozirgi kunda o'sha e-ijro auksion savdo platformasida har qanday shaxs makler, realtorsiz o'zi bevosita qatnashib oladi. Bu uchun maxsus, ya'ni mobil aloqa ilovasi ham mobil telefon ilovasi ham mavjud, ishlab chiqilgan, juda soddalashtirilgan. Oldingi misol uchun, oldingi e-ijro auksionda qatnash tartibi bilan bugungini taqqoslash juda qiyin. Juda soddalashtirilgan. Har qanday shaxs o'sha ijara olmoqchimi yoki davlat mulkini sotib olmoqchimi, o'sha mobil ilova orqali kirib, demak, buyurtmasini berib sotib olish mumkin. Bu albatta o'z-o'zidan siz aytayotgan realtorni o'rtadagi komission xarajatlarini qisqartirishga olib keladi. Rahmat. Bizda yana telefon qo'ng'irog'i bor. Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, eshitamiz, marhamat. Toshkent shahridan tadbirkorman. Hozir sud boshqaruvchi belgilandi degan iboralar bo'lyaptida, bu sud boshqaruvchilar kim, nimaga belgilanyapti korxonalarga, shunga tushuntirib bersangiz. Rahmat, savol uchun. Rahmat, mana sud boshqaruvchi iborasini bu bankrotlik to'g'risidagi qonun bo'yicha bu asosiy ishtirokchilardan biri hisoblanadi. Sud boshqaruvchi sud tomonidan, sud nomidan o'sha qarzdorning mol-mulkini boshqaradigan, o'shani tasarruf qilish huquqiga qonunchilikda belgilangan tartibda vakolatlar asosida boshqaradigan boshqaruvchi hisoblanadi. Sud boshqaruvchilar asosan hozirgi qonunimiz bo'yicha bu jismoniy shaxs bo'lish kerak bo'ladi. O'sha belgilangan tartib va shakldagi attestatga ega bo'lgan shaxslar hisoblanadi hamda kreditorlar hamda sudga hisobot beruvchi shaxs hisoblanadi va bankrotlik tomonida asosan sud tomonidan belgilangan shaxs hisoblanadi. Nozim, keling, mana shu joyda hozir biz Andijon va Qoraqalpog'iston Respublikasi bilan yana bir bog'lanaylik. Ularga savolim bor edi. Izzatilla aka va Begzod aka, mana shu klinika faoliyatini boshlaganiga juda ko'p vaqt bo'lmagan bo'lsa-da, lekin mana bir haftalik targ'ibotning hosilasi sifatida ko'ryapmizki, tadbirkorlarimiz savollar bilan murojaat qilishyapti. O'tgan haftaning o'zida 5 kunlik ko'rsatuv davomida 1200 dan ortiq savollar kelib tushdi. Sizlarga ham murojaatlar boshlandimi va boshlangan murojaatlarning asosiy mavzusi nimadan iborat? Andijondan boshlaymizmi? Qoraqalpog'iston bo'yicha aytadigan bo'lsam, klinika faoliyatlashga qilingandan beri 45 ta shu o'tgan hafta davomida 45 ta murojaat kelib tushgan. Bu murojaatlarda asosiysi
obyektlerle bağlı, umma devlet aktifleri hususileştirilmesiyle bağlı savollar. Şimdi başka ticaret bank başka meselelerin var mı? Burada tingisli idarlarından bir gelip diyeceğimiz. Demek asasen uşak hususileştirilmesiyle bağlı mı? Hususileştirilmesiyle bağlı. Çünkü klinikamızdaki en yaşlı tamamı tedbirkarlarımızın bir derece tamamen asaslaştırmak gözetmektedir. Bu tedbirkarlar için güle katta kulaylık oldu. Begzod aka sizchi? İzzatulla aka, demak Andijon viloyati. Ha, İzzatulla aka. Savolingiz uchun rahmat. Bizda ham xuddi shunday 57 ta murojaat bo'ldi shu kunga qadar. Bundan 49 ta murojaat albatta xususiylashtirish yo'nalishi bo'yicha, qolgan murojaatlar o'sha yer masalasida va kredit masalasida murojaatlar bo'lyapti bizga. Asosiy murojaatlar klinikaga o'sha xususiylashtirish yo'nalishi ya'ni kecha kunga shu xususiylashtirish to'g'risidagi farmon bo'yicha asosan obyektlarni xususiylashtirish tartibi va hozirgi kundagi sotuvda savdoga qo'yilgan obyektlar to'g'risida asosan ma'lumotlar so'ralmoqda. Rahmat. Rahmat. Demak, tushunarli. Yana murojaatlarni o'qishda davom etsak, Xorazm viloyati Bahrom Allaberganov 15-iyun kuni auksionda yer yutib oldik. Hamma hujjatlar rasmiylashtirilgan, puli to'langan. Lekin auksionda yutib olgan yerimizga da boshqa tadbirkor qurilish ishlarini boshlab yubordi. Bizga yordam berishingizni so'rayman. Shunday bo'lishi ham mumkinmi? Baxtiyor aka. Savollar uchun rahmat. Yer masalasi bo'yicha shu yuqorida ham aytib o'tildi. Demak, har bir yer maydonlarini sotish bu auksion orqali amalga oshiriladi. Endi bu tadbirkorimiz ham 15-iyunda sotib olgan bo'lsalar va uni demak kirish bilan bog'liq muammo bo'layotgan bo'lsa bevosita klinikaga murojaat qilsinlar. Klinika mazkur masalani o'rganib masalani yechadi chunki aynan auksionni natijalari u yutib olganini o'zi yetarli borib demak faoliyatini boshlashga. Shu bilan birgalikda bu kabi o'sha hozirda bo'layotgan muammolar bitta ikkita muammo bor, yo'q deb bo'lmaydi. Bitta ikkita o'sha amaliyotda o'chirib turadigan muammolarni bartaraf etish, muammoni yechish maqsadida hozirda ijro auksionda shunaqa bir yangilangan tizim yaratilyaptiki, unga ko'ra hozirgi kunda misol uchun o'sha savdo o'tkazish sanasida pul to'laligicha o'tkazib beriladigan bo'lsa, keyinchalik aynan tadbirkor borib o'sha yerini yoki mulkini yoki boshqa narsani olgandan keyingina o'sha savdoga chiqargan organga pul o'tkazish masalasi ko'rilyapti. Bu tizimimiz ham bir oy ichida ishga tushadi. Biz hali ko'rsatuvlarimiz davomida bevosita mana shu auksionda ishtirok etib, binoni sotib olgan, xususiylashtirib olgan tadbirkorni o'zini ham taklif etish niyatimiz bor va albatta u tajribasi bilan o'rtoqlashadi degan umiddamiz. Bizda esa yana telefon qo'ng'irog'i bor. Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat, Andijondan Farruxman, yakka tartibli tadbirkor edim. Mani savolim shundan iboratki, neft gaz sohasidagi obyektni 36% davlat ulushi bor ekan 4 milliard so'mlik. Shuni sotib olsam, men qancha muddatda to'lab berishim kerak? Mana buni to'lagani hozirda 100% to'lagani qurib yetmaydi shuni. Qancha muddatda to'lab bersam bo'ladi? Kredit oladilar-da, to'g'rimi? Savolingiz uchun rahmat. Men qisqacha to'xtalib o'taman. Agar bularda qo'shimchalar bo'lsa, men to'ldirishadi. Demak, neft-gaz sohasidagi davlat ishtirokidagi korxonani 36% bo'yicha aytadigan bo'lsak, agar bu aksiyadorlik jamiyati shaklidagi tashkiliy huquqi shaklidagi korxona bo'lsa, u bevosita fond birjasi orqali amalga oshiriladi va bu borada bo'lib to'lash sharti bilan to'lash ko'zda tutilmagan. Ya'ni aksiyadorlik jamiyatlarini aksiyalarini sotib olganda bo'lib to'lash sharti yo'q. Bu butun jahon amaliyotida ham xuddi shunday tartibda amalga oshiriladi. Agarki bu ulush, ya'ni mas'uliyat cheklangan jamiyatdagi 36% bo'ladigan bo'lsa, unda bu 4 milliard miqdorida deyapsiz. Demak, 3000 minimal ish haqidan ortiq bo'ladiganda, ortiq bo'lganda o'sha to'laydigan summasi unda 3 oydan 3 yilgacha bo'lgan muddatda, ya'ni bo'lib to'lash sharti bilan imkoniyat yaratiladi. Qo'shimchalar bo'lsa yana viloyat qo'shimcha qiladi. Izzatulla aka Asqarov, demak, agentlikning Andijon viloyat hududiy boshqarmasi boshlig'i. Izzatulla aka, marhamat, qo'shimchalar kiritishingiz mumkin. Hozir o'sha Farruh aka sizni sotib olgan ulushingizga nisbatan qisqa qilib javob bermoqchiman. 3 yil muddatgacha bo'lib turish sharti bilan siz bilan shartnoma imzolash mumkin. Sababi o'sha O'zbekiston Respublikasi prezidentining 56-66 sonli farmon talablaridan kelib chiqib, sizniki
bazaviy hisoblash miqdorining 20 ming barobardan yuqoriligi sababli sizni shartnomangizni 3 yil muddatgacha bo'lib to'lash sharti bilan imzolashimiz mumkin. Javob qoniqarlimi? Tushunarli. Katta rahmat, ha. Sizga ham rahmat. Bizda yana savol bor ekan. Andijon viloyatidan Oybek Farmonov so'rayaptilar. Kam ta'minlangan ishsiz oilalarni ish bilan ta'minlab, tumanda kambag'allikni qisqartirish maqsadida yangi loyiha ishlab chiqdik. Loyihani yo'lga qo'yib, tadbirkorlik qilish uchun qayerga murojaat qilishimiz kerak? Albatta, bu bo'yicha, demak, o'sha bu Andijon viloyatidan adashmasam, Andijon viloyatidagi klinikaga murojaat qilsalar, bevosita mutasaddi vazirlik idoralar vakillari bor. Bu birinchi navbatda savdo sanoat palatasi, iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allik qisqartirish vazirligi vakillari ham o'sha yerda chaqirilib, bu tadbirkorga to'g'ri yo'nalish berishadi. Yana bir murojaat, demak, Telegram botga kelgan murojaat. Men mustaqil blogerman. Saytlaringizda davlat korxonalari haqidagi iqtisodiy moliyaviy ko'rsatkichlar ochiq-oshkora qo'yila boshlandi. Bu yaxshi. Ilgari shunaqa ma'lumotlarni bila olmas edik. Lekin o'tgan haftada biz bilgan Mobiuz Telekom korxonalari haqidagi moliyaviy ko'rsatkichlar saytda ko'rinmay qoldi. Sababi nima? Hozirgi kunda o'sha haqiqatan ham davlat aktivlarini boshqarish agentligi saytida barcha ma'lumotlar oshkor etish amaliyoti boshlandi. Bularni qo'ygan masalalar bo'yicha balki buni sababi texnik sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni biz o'sha o'tgan saytimizda o'sha platforma eski edi, yangilash jarayonida boshqa silka bo'yicha qilindi. Hozirda bevosita o'sha agentlik saytiga kirganda o'ng tarafida aksiya va ulushlar degan qismi bor. O'sha qismiga kirsalar agar soha-soha har bir korxonaning ma'lumotlari keltirilgan. Bu ma'lumotlar saytdan chiqarib tashlanmagan, faqatgina texnik sabablarga ko'ra ma'lum bir muddat ko'rinmay qolgan bo'lishi mumkin. Hozir kirsalar bor ma'lumot. Otabek aka, sizga ham savol bilan murojaat qilsak, aytaylik, o'sha tadbirkor bankrotga uchradi dedik-ku. Endi bu uning o'sha tadbirkorlikni yaxshi tushunmaganligi uchunmi, past balandligini bilmagani uchun shunaqa bo'ldimi yoki uning biznes hamkoriga bog'liqmi uning bankrotlikka yuz tutishi? Bu har xil sabab bo'lishi mumkin. Bu yerda aytganimizdek, obyektiv hamda subyektiv sabab degan tushunchalar bor. Obyektiv sabablarga o'sha tadbirkorning o'ziga bog'liq bo'lmagan sabablar bo'ladi va subyektiv sabablar bu o'sha tadbirkor bilan chambarchas bog'liq bo'lgan sabablar bo'lishi mumkin. Va buni kelib chiqishiga qarab turib, o'sha diagnostika qilish kerak bo'ladi u tadbirkorning faoliyatida qaysi shaklda, qayerda, qanday qiyinchiliklarga duchor kelganini aniqlab turib, keyin undan keyin bir diagnoz qo'ysa bo'ladi korxonaga. Xo'p, agar korxona haqiqatda bankrotga uchraydigan bo'lsa, uning keyingi taqdiri nima bo'ladi? Uning keyingi taqdiri albatta qarzdorlari, ya'ni kreditorlari buni agar sudga beradigan bo'lsa, pulni undirish bo'yicha bu birinchi sudga bankrotlik tavomini qo'llash bo'yicha sudga ariza berilgan kundan boshlab birinchi kuzatuv tamoyil joriy etiladi. Bu 3 oygacha borgan muddatda bu yerga vaqtinchalik boshqaruvchi, sud boshqaruvchi tayinlanadi, tashqaridan qarab turadigan hamda shu 3 oy davomida korxonani kuzatib boradi. 3 oy ichida agar bir ijobiy natijaga erishilmaydigan bo'lsa yoki 3 oy ichida qarzdorlik to'lanmaydigan bo'lsa keyingi bosqichga o'tiladi. Keyingi bosqichda bular qaysilar? Sudgacha sanatsiya degan tushuncha bor. Sudgacha sanatsiyada sud ishtirok etmaydigan holat bo'ladi. Bu yerda kreditorlar bilan o'zaro kelishilgan holda sudga murojaat qilmasdan bo'lib to'lash sharti bilan qandaydir bir reja qilish mumkin. Sud sanatsiyasi degan taomil bor, bu taomilni qo'llash mumkin. Sud sanatsiyasida bu sud tomonidan belgilanadi, lekin kreditorlar boshqaruvda ishtirok etmaydigan, ya'ni korxonani tadbirkorning o'zi boshqaradigan taomil bor. Keyin tashqi boshqaruv taomili bor. Tashqi boshqaruv taomilida bu ham bir sog'lomlashtirish taomili hisoblanadi va lekin xuddi sudgacha sud sanatsiyasidan farqli o'raroq bu yerda korxona boshqaruvini tadbirkorning o'zi emas, kreditorlar tomonidan taklif qilinadigan hamda sud tomonidan tasdiqlanadigan o'sha sud boshqaruvchilar tomonidan boshqarish amalga oshiriladi, lekin moliyaviy sog'lomlashtirishga yo'naltirilgan bir bankrotlik taomili hisoblanadi va ma'lum bir muddatda uni qarz to'langandan keyin korxona yana qaytib mulkdorga qaytarib beriladi. Va keyingi tartib bu tugatish
tamoyili hisoblanadi. Tugatish tamomili bu hech qanday pulni undirishning umidi bo'lmagan shakllarda bu tugatish tamomili qo'llaniladi. Bu yerda endi buning mol-mulki bor, barcha mol-mulki xatlanib, auksionga chiqarib, auksion orqali sotilgandan keyin kreditorlar o'rtasida belgilangan tartib bilan taqsimlanadi va korxona tugatiladi. Atabekka tashakkur bildiramiz. Demak, bizda yana bir telefon qo'ng'irog'i bor. Marhamat, eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Taqataş rayonu rayondan Mahabayev Ahmet bo'laman. Aha. Ko'rsatib ko'ryapsizmi? Klinika deyapsiz. Bu tek mamlakatdagi korxonalarni istasizmi yoki jeke menchik korxonalarni istasizmi? Son bilmek şey. Rahmat savolingiz uchun. Demak, biz o'sha o'tgan hafta davomida va mana yana bugun faoliyatimizni davom ettiryapmiz. Korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi haqida faoliyat berib boryapmiz. Demak, yana bir izoh berishimiz kerak bo'ladi. Marhamat, klinikalar faoliyati haqida. Klinikalar faoliyati, demak, o'sha korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikalari nima uchun aynan klinika nomi berilgan? Bu demak, o'sha bir darcha tamoyili asosida bitta joyda barcha tegishli vazirlik idoralari mutaxassislari yig'ilgan bo'ladi va har bir murojaat etuvchining masalasidan kelib chiqqan holda birinchi holatga baho, ya'ni o'sha doktorlar tilida konsilium o'tkazib, keyin tashxis qo'yishadi-ku, xuddi shunga o'xshagan, bu yerda ham konsilium o'tkazib, tashxis qo'yiladi va retsept beriladi. Ya'ni o'sha qilinadigan ishlar bo'yicha retsept ishlab chiqiladi. Aynan shu mutaxassislar tomonidan sog'lomlashtirish yoki qanaqadir muammosi bo'lsa, muammosini bartaraf etish uchun aniq bir yo'nalish beriladi va shu yo'nalishlar doirasida, demak, o'sha tadbirkorlik subyekti o'zini keyinchalik muammoni bartaraf qilish bo'yicha o'zi harakat qilish mumkin va unda yana qo'shimcha qanaqadir muammo, qaysidir byurokratik to'siqqa duch keladigan bo'lsa, bevosita shu klinika orqali masalasini amaliy tezroq yechish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu klinikani asosiy o'sha ishlash tartibi shunday bo'ladiki, bevosita klinikaga yoki call markaz orqali kelib tushgan murojaatlar qabul qilinadi, joyida tushuntirishga harakat qilinadi. Agarki masala qo'shimcha o'rganish talab etiladigan bo'lsa, agar o'sha masalasi murojaati olib qolinib, mutasaddi vakillar ishtirokida konsilium o'tkazib, o'rganib, keyingi kun bir kun, ikki kun ichida o'sha tadbirkorlik subyektiga masala tushuntirib beriladi. Javob qoniqarli bo'lsa, agar keyingi savolga o'tamiz. Juda ko'p murojaatlarda o'sha bir-biriga o'xshagan savollar bo'lyapti. Mana tadbirkor bankrot bo'ldi, aytaylik. Agentlik unga qanday yordam bera oladi degan savollar bo'lyapti-da tadbirkorlardan. Endi agentlikning asosiy roli bu yerda albatta agentlik bankrotlik taomili bo'yicha davlat tomonidan tasdiqlangan organ hisoblanadi. Ya'ni bu degani o'sha bankrotlik bo'yicha qonunchilikni, metodologiyani ishlab chiqadigan bir tashkilot hisoblanadi. Sud boshqaruvchilarga attestat berish, sud boshqaruvchi huquqini beruvchi attestatni berish huquqi mavjud bizning agentlikda. Shu bilan birgalikda davlat ulushi mavjud bo'lgan korxonalarga sudgacha sanatsiya taomilini qo'llash bo'yicha taklif bilan chiqish huquqi bor. Hamda sudda bankrotlik ish masalasi ko'rilish paytida ishtirok etuvchi tomon sifatida organ hisoblanadi bizning agentligimiz. O'z navbatida agentlikning qanday funksiyalari bor deganda, o'sha sudga murojaat qilgan paytda, masalan, aytaylik sudgacha sanatsiya yoki sud sanatsiyasi yoki tashqi boshqaruv tomonidan qo'llash bo'yicha bizning agentligimiz sudga o'z xulosalarini kiritadi va shu xulosa asosida korxonaga tegishli tamoyil qo'llaniladi va biz bu o'rinda o'sha korxonaning moliyaviy sog'lomlashtirilishiga ko'proq e'tibor qaratuvchi organ sifatida o'zi bugungi kunda tanilganmiz va shu bo'yicha qo'limizdan kelgan yordamni qilishga harakat qilyapmiz. Bankrotga uchragan tadbirkorning mulki kim tomonidan sotuvga qo'yiladi? Bankrotlikka uchragan tadbirkorning mulki sud boshqaruvchi tomonidan sotuvga qo'yiladi va u bugungi kunda e-ijro auksion orqali ommaviy savdolarga chiqariladigan mulk hisoblanadi. Bizda juda ham qisqa vaqt qoldi, nihoyatda kam. Agar qisqa javob bersalar, savolni o'qiymizmi? Qashqadaryo viloyatidan Rano Avazova. Bo'sh yotgan tashlandiq yerni olib issiqxona qurmoqchi edim. Hamma mablag'larim yetarli, lekin hokimiyat tomonidan bo'sh yotgan yer berilmayapti, yordam bering. Klinikaga murojaat qilishlari mumkin. Klinikadan, demak, aynan shu yerni qaysi paytda savdoga qo'yish muddatlari bo'yicha ma'lumot oladi. Yana mendagi savol yana o'sha kredit olish bilan bog'liq. Demak, biz bu savolni bank xodimlari keladigan sonimiz uchun asrab qo'yamiz. Hunarmandman.
Mart ayda kredit aldık. Karantin sebeple işimiz to'xtab qoldi. Hozirgi vaqtda narxlar juda tushib ketdi. Kreditni to'lash uchun ham mablag'imiz yetmayapti. Zararga ishlayapmiz. Kredit muddatini uzaytirishni so'rardik. Imkoni bormi Xorazm viloyatida? Demak, bu ham bank bilan bog'liq. Bu ham bank bilan bog'liq. Demak, mana hozir bizning vaqtimiz kam qoldi. Ko'rsatuvni nihoyalash fursati yetdi. Albatta savollar ko'p, ayniqsa bugungi masala bo'yicha. Lekin nima deymiz? Biz ko'rsatuvimiz hali loyihamiz davom etadi va bugun savollari qolib ketgan tomoshabinlarning savollarini keyingi ko'rsatuvlarimizda beramiz. Va hozirroq mana shu ko'rsatuvdan so'ng tegishli mutasaddilarga ushbu savollarni topshiramiz. Manzillar aniq, telefon raqamlari bor. Demak, menimcha ko'rsatuvdan keyin bu masalalar bilan shug'ullanish imkon topasizlar. Albatta. Yana shuni aytib o'tish kerakki, bizga bo'layotgan murojaatlarning juda kattagina qismi Toshkent shahridan bo'layotganligini inobatga olgan holda ertaga korxonalarni xususiylashtirish va korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi teleloyihasining ertangi sonini aynan Toshkent shahriga bag'ishlashni rejalashtirdik. Demak, tadbirkor va ishbilarmonlar faolroq bo'ling, ertaga jonli efirimizga bog'lanib o'zingizni qiziqtirgan savollar bilan murojaat qiling. Demak, ertaga xuddi shu paytda, ya'ni 12:00 dan 13:00 ga qadar O'zbekiston telekanalida jonli efirda yana ko'rishamiz. Sog' salomat bo'ling. Sizlarga rahmat, salomat bo'linglar.